Press apparatimizni zakaz qilgan Dilmurod akamiz olib ketgani keldilar. Mana o'zlarini yonlarida futbolkaga rasm bosish, bakalarga rasm bosish, mana kepkalarga rasm bosishlarni birga ko'rib chiqdik. Va bu oxirisi emas. Undan keyin ham nimagadir tushunmay qolsalar bemalol bizdan so'rashadi. Bilimimiz yetkincha javob beramiz. Mana shu akamizni o'zlari olib Assalomu kelyaptilar. alaykum, yaxshimisizlar? Biz mana Tillodan apparat olgani keldik. Mana apparatimiz 19 kun 20 kun ichida yetib keldi. Xursandmiz mana qilgan ishlaridan. Shuni endi Andijonga xudo xohlasa olib ketamiz. Sizlar ham kelib sotib olinglar. Apparatlar ishonchli ekan. Rahmat sizlarga. Rahmat fikrlaringiz uchun. Bosilgan narsalar. Agar keladigan bo'lsangiz xuddi shunday, men qochmayman, o'rgatib qo'yaman bemalol. Kelmaydigan bo'lsangiz ham xuddi shu narsalarni telefonda, video vizitda o'rgatib, tushuntirib qo'yiladi. Uyog'idan xavotir olmang. Uyingiz bo'lsa bo'ldi, O'zbekistonni istalgan joyigacha yetkazib beraman.